Assalomu alaykum, Xorazm ko'cha bilan sog' omon Mustafa. Xudo xohlasa, 200 odamlik to'yxona bor ekan, sotib qo'yildi bugungi kunda. Hozir ichiga kirib ko'rsatamiz. Nechik meni sharoiti nechik, gazi, свет ida muammo muammo yo'q dedi. Suv hammasi ustunda dedim buni. Yuring, bir ko'raylik ichini kirib. Hozir bir qator ichini ko'rsatib o'tamiz bellarni. O'sha nelari bor ekan buni keng mo'l. Endi Banamakara tomon yurishdan kelaverishda o'ng qo'llar bo'ladi. 50 metr girasida so'da Kenesni bo'yida. Banamakara Yangiariq Go'jidan kelaverishda chap qo'llar bo'ladi. İçeri giramiz bir 50 metr. Hozir ma'lumot olamiz ichiga kirib. Suv, sovuq suv kelib turibdi. Endi unda холодильник, морозильник lar. Bular ham qoladi. Hammasi qoladi. Bu холодильник, ikki dona холодильник. Ova. Ber ana nasi санузел. Boshqa odam uchun. Beri nasih. Bandan nasihimiz ham bor dedi. Ikki dona bor ekan tandirang banda. Ova. Ishlab turibdi bu. Yine bizneschilik, o'zi bizneschilik sotiladi. Yine tayyor. Kelasizdan nonni yapsangiz ham bo'ladi, bu yerda ishlab turgan narsani. Ishlab turibdi, kunda yapib. Gunda bo'lib turibdi. Kilitni beraman, chiqib ketaman dedi. Boshqa bir narsa ham qoladi o'sha dammashi dedi. To'yxona посуда lari полный. Yine to'yxona посуда lar banda bor ekan. Bularni mabodo tushiradigan hammasi oq посуда dan. Oqdan ekan, Ova. Rumkalari ham bor. Rumkalari ham bor. Endi Bu asosan. Bandan bor ekan. Ova. Beni ikki odamlik endi. 200 odam. 200 odam ay. Ova. Şimdi aparatlar top-toza. Видеонаблюдение ishlab turibdi, kameralar, пожар signalizatsiya ishlab turibdi. 200 odamlik yana to'yxona, bu yerdan nov bersangiz ham bo'ladi. Konditsionerdan bor yana. Hamma ishlab turibdi. Prizorlar hamma bor. Kime sünniverjden gerek bo'lsa, pastda telefon nomeri qo'yaman, olasiz, kime gerek bo'lsa ustunda sodalashamiz deydi pulini. Ustida savdolashaveramiz. Ustida savdolashamiz. Kursilar ham zokunning kursi ekan bo'lar o'zi yine. Andijonga ajoyib. O'zim emas. Bog'an bizda xod bormi? Yo'q. Yo'q ang. Bor, 1 metr, 1,5 metr shunday trotuar nima bor. Yine bunachalar. Shunday yerlar bor ekan, yana kursilar ham bor. Buni usti ham o'zi qalammi bu? Vajda. Kursi pursi qiladi axir. Kilitni berib chiqib ketaman. Bu yer necha necha ber? 17 12 bu. 17 dan 12 ang. Yana ko'raverasizda, pastda telefon nomeri qo'yaman, uroqsizlar, bog'lanasizlar dedi. O'zini yerlari bor buni. Balkon bu yerdan. Yozga o'tiradi. Yoz ustini ya ne tortib qo'yadilar, ulash tortib. Yozgi balkon. Живой природа deb yozda o'tirib. Bu yer ham shu pastdagi nasi? Размер i ikkisi bir xil. Bir xil ham bu. 3 etaj. 3 etaj yetadi. Hozir birinchini ham ko'rsatamiz, birinchi pastdagini. Bu yerda endi suvni chiqmaydi, suvi, gazi, Suv ham, gaz ham, свет ham VIP. Bundan ne yo'q, problema Hech yo'q. qanday problema yo'q. Gelip ko'rasizlar, ustunda pulini sodalashasizlar, pastda telefon nomeri qo'yaman. Hozir aşağıdan ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yana yapmış ondan yaplalam bu shu. Yana природа, Shunday yerlari bor dedim buni. Природа. Yo'lni ustuna, suvni bo'yi. Bundan yo'ldan ko'rsat.